Son yukarıda 50 dostlar, bana bu dostlarla bilen, sizlerle kursumuzdan davetliği online derste şuna çıkıyor bize. Bugün sizlerle oturduğum mavzuyumuzun namı Telegraf. Telegraf uzun ama. Telegraf bu Telegram'a dasturçular tomonidan ishlab chiqilgan alohida maqolalarni ko'rish uchun instrument. Uni alohida sayt ham da bo'lmaydi, Telegram'a qanaqadir bitta qismi desak ham bo'lmaydi. U alohida Telegraf. Shunchaki Telegraf deyiladi. Telegrafni yaxshi tomonlari juda ham ko'p. Ya'ni agar odam ijtimoiy tarmoqda sizni kanalingizga kirsa yoki Facebook, Instagram'da sizi bitti yerde kurs yüzü görüp olsa bitti ekranda tepesi de başka kampanyanın reklaması pastı başka brand reklaması duruşu mümkün ortada sizi ki bu gelip olan mücazlarına fikri çalık yetedir yo tepege yo paski Telegram kanaldayım eğer blokat canavarı botken bu ise tepeden kimlerdir xabar gibi polisi mümkün notification bo'lib yoki bo'lmasa boshqa kanallardan yangilik chiqib berishi mumkin. O'sha paytda odamlar to'g'ridan to'g'ri sizni kanalingizga e'tiborligini olib boshqa yoqqa burib mumkin. Telegrafda kirgandan keyin odam faqatgina bitta mahsulot haqida, bitta kompaniya haqida to'liq ma'lumot olmagancha chiqib ketmaydi. Ya'ni aynan qiziqqan odamlar Telegrafga murojaat qiladi va Telegraf orqali ular qiziqqan narsasiga yana ham bog'lanadi. Proq ma'lumot oladi, video yoki rasm shaklidagi ma'lumotlarni ko'rib, yana ham qiziqish ortishi mumkin. Telegrafda biz asosan link bilan ishlaymiz, ya'ni uni linkini ko'chirib olib, o'zimizni Telegramda yoki Facebookda yozgan maqolamizga qo'shib qo'yishimiz mumkin. Bu yerda qiziqqan odamlar o'sha link orqali kirib, bizning Telegramimizdagi maqolamizni o'qishadi. Telegraf nomi sizga agar tushunmayotgan bo'lsangiz, eslatishim mumkin. Kanallarga guruhlarga kirganingizda bitta maqola turadi, tagida kichkina rasm, rasmni tagida inglizcha bo'lsa view, ruscha bo'lsa просмотреть degan yozuv turadi. O'sha yozuvni bossangiz, boshqa saytga o'xshagan bitta oyna ochiladi va o'sha oynada to'liq matnni, to'liq maqolani o'qishingiz mumkin bo'ladi. Ana o'sha ochilgan narsa bizda Telegraf deb ataladi. Telegrafda maqola yozish uchun brauzer orqali telegraf.ph ya'ni Telegraf degan saytni yozib kiramiz. Kirganimizda o'rtada title, ya'ni savlohi, your name, ya'ni sizning nomingiz, taqdim qilayotgan odamning nomi va sizning hikoyangiz, your story degan yozuvlar turadi. Sal o'ngroqqa qarasak, publish degan, ya'ni chop qilish tugmasi turadi. Biz Telegramda yozgan maqolamizni nusxalar, ya'ni kopiyasini olib Telegrafdagi your story, ya'ni sizning hikoyangiz degan joyga joylashtiramiz. Joylashtirgan paytimizda bize sözlerin içine vergen linklerimiz taşkarı çıkıp getirdi. Kars bolu. O şey Kars diye linklerini bize belgelenen sözlerimizi gibi boşluktan koyup çıkışımızı kereyi bolu. Kars'ı uzun almayınız. Çünkü Kars'ı içindeki kodlarını okturup kereyi sözü çünkü belgelesek bize de alakalı aynı hasıl bolu. Birincisi B yani bold. Qalin shaklda yozish, ikkinchisi ikonik, ya'ni qishitirilgan kursivli shaklda yozish. Bir paytda o'zidek kelishishda, ya'ni ham qalin, ham qishiq ko'rinishda yozsak bo'ladi. O'rtada zanjir, ya'ni link belgisi turibdi. Link belgisiga bosamiz va bu yerda bizdan link qo'yish so'raydi. Ko'chirib olgan linkimizni qo'yib turib, enter tugmasini bosamiz. Va qavs ichida tashqariga chiqib qolgan linkga shunchaki o'chirib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Boshqa linklarni ham shunaqa qilib joylashtirib chiqqanimizdan keyin bizani maqolamiz xuddi Telegramdagi o'xshab asosan chiroyliroq holatga kelib qoladi. Bu yerda quyidagi tarafi har bitta so'zni belgilasangiz, o'sha so'zdan uzoqlashmagan holatda shriftlarni tahrirlash oynasi ochilishi. Va bu yerda ochilayotgan shrift turlari juda ham qulay hisoblanadi. Har xil ko'rinishda bor ular. Bize bemalol sallohxona ichida sallohxona yani mavzu ichida kichik mavzu qilsak bo'ladi, har xil eslatmalar uchun joylarimiz bo'ladi. Hozir hamma linklarni joylashtirib olganimizdan keyin ularga ham alohida to'xtalib o'tamiz.
har doim linkga joylashtirib qo'yganimizdan keyin uning ishlash-ishlamasligini tekshirib chiqishimizda maqsadga muvofiq hisoblanadi. Linklarni joyiga qo'yib qo'yganimizdan keyin yozuv turlariga o'tishimiz mumkin. Misol uchun o'zimizga kerakli bitta bo'limni belgilab olamiz. Boya ko'rsatganimizdek jirni, ya'ni qalin yoki qiyshiq kursivni holatiga keltirib boramiz va o'ng tarafda linkdan keyin katta T harfi turadi. Bu T harfini bosganimizda bizning yozuvimizni title, ya'ni savloxona shakliga keladi. Ikkinchi sal kichikroq T'ni bosganimizda xuddi title shaklida, lekin shrift o'lchami biroz kichkinaroq bo'ladi. Yonida qo'shtirnoq belgisi turibdi. Qo'shtirnoqqa bir marta bosganimizda xuddi eslatmalarga, qanaqadir faktlarga yoki bizga berayotgan maqolamizga aloqador mashhur insonlarni gaplari bo'lsa, xalqda tarqagan so'zlar, maqolalar bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni kiritib ketishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam yana bir marta qo'shtirnoqni bosganimizda o'rtada qiyshiq hamda sal chiroyliroq shriftda yozuvlarimiz ko'rinishni boshlaydi. Vaziyatga qarab bularni hammasidan foydalanib chiqishimiz mumkin. O'zimizga keraklisini va bizga title, ya'ni savloha qismini olib tashlab, o'zimiz joyiga qo'yamiz. Joyiga qo'yganimizdan keyin telegrafda ortiqcha qatorlarni tashlash yaxshi hisoblanmaydi, sababi telefonda ochganimizda shundoq dona-dona turadi bular. Ortiqcha joy tashlab ketish esa ularning orasi juda ham kengaytirib olishi va biroz noqulayliklarga olib kelib qo'yishi mumkin hisoblanadi. Agar biz maqolamizni ichiga rasm qo'ymoqchi bo'lsak, shunchaki bitta qatorni oxiriga kursorni olib borib, enter tugmasini bosamiz, ya'ni joy tashlaymiz. Joy tashlaganimizda fotoapparat rasmi chiqadi belgisi. Fotoapparat belgisini bosamiz, hamda o'zimizni istalgan kompyuter xotirasiga rasmimizni joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Rasm joylashgandan keyin tiniq shaklga keladi. Tegida caption, ya'ni izoh so'raladi. Izoh ham xuddi biz oldingi darsda o'tganimizdek kanalni izohiga o'xshab, majburiy emas. Xohlasak yozamiz, xohlasak yozmaymiz, lekin har bitta rasm uchun yoki video uchun caption, izoh yozib ketish maqsadga muvofiq sanaladi. Biz video joylashtirishimiz ham mumkin, xuddi rasm joylashtirganimizdek kompyuter xotirasida. Lekin kompyuter xotirasidagi videoni joylagandan ko'ra, agar o'sha resursimizda YouTube'da, Vimeo, Twitter tarmoqlarida bo'ladigan bo'lsa, shunchaki link orqali bog'lab qo'yganimiz maqsadga muvofiq sanaladi. Sababi uni videoni ko'rmoqchi bo'lgan odam shunchaki play tugmasini bosadi, ko'rgisi kelmayotgan bo'lsa, play tugmasini bosmaydi. Bunda foydalanuvchidan megabayt ketmaydi. Agar biz kompyuter xotirasidagini joylashtirib qo'yadigan bo'lsak, bunda video ko'rilmagan paytda ham telefon xotirasiga zagruzka bo'lishi, ya'ni yuklanib qolish ehtimoli juda ham katta hisoblanadi. Shuning uchun fotoapparatda emas, yonidagi ikkita uchburchak qavslarni tanlaymiz. Tanlaganimizda bizdan YouTube, Vimeo, Twitterdan linkni joylashtirish hamda enter tugmasini bosish so'raladi. Biz YouTube orqali istalgan o'zimizga kerakli videoni ichiga kiramiz. Kirganimizdan keyin sichqonchani o'ng tarafini bosib turib, copy URL video, ya'ni videoni URL adresini, linkini ko'chirib olish tugmasini bosamiz. Bosganimizdan keyin Telegramga qaytib, boyga so'ralgan joyga ushbu linkni joylashtiramiz hamda enter tugmasini bosamiz. Enter tugmasini bosganimizda video joylashadi bizning Telegramimizga. Videoni ko'rmoqchi bo'lgan odam Telegramdan chiqib ketgan holda ko'rish shart emas. Shunchaki play tugmasini bosishi bilan video shu Telegramning ichida ham ko'rsatib ketaveradi. Ya'ni biz bu yerdan chiqib YouTube'ga kirib ko'rib o'tirishimiz shart emas. Buni ham tagiga caption, ya'ni izoh yozib qo'ysak bo'ladi. Biz shu tartibda videoni joylashtirganimizdan keyin, hamma tahrirlashdan o'tkazganimizdan keyin o'ng tarafiga chop qilish, ya'ni publish tugmasini bosamiz. Publish tugmasini bosganimizda tepadagi linkimiz uzunlashadi, ya'ni Telegramimiz alohida o'zimiz uchun ishga shay holatga keladi. Mana shu linkni ko'chirib olib Telegramga, Facebookga yoki bo'lmasam Instagramga bio qismiga yozish orqali linkimizni odamlar uchun havola qilsak bo'ladi. Misol uchun agar bitta maqola yozsak va maqoladagi bizani bitta tariximiz haqida batafsil ma'lumot olishligi uchun shuni bermoqchi bo'lsak, shunchaki batafsil degan tugma qo'yamiz, ya'ni batafsil degan so'zni yozamiz, so'zni belgilab turib, kontrol hamda K tugmalarini bosib, URL qismiga shu Telegram manzilini kirgizamiz. Hamda
qulaylik yana ham oshishi uchun preview, ya'ni oldindan ko'rish qismini o'chirib qo'yib, jo'natib olamiz. Va batafsil tugmasini bosish orqali mana mana shu Telegraf'ga kirib ko'rishligi mumkin bo'ladi. Masalan, foydalanuvchilarimiz. O'zimizni Telegraf'ga kirganimizda edit tugmasi turadi. Mana shu edit tugmasini bosib turib, ya'ni boshqatdan tahrir qilib turib, Telegraf ichiga o'zgartirishlar kiritishimiz mumkin. O'zgartirish kiritganimizdan keyin saqlash tugmasini, ya'ni boshqatdan yana publish tugmasini bosamiz. Bunda bizga kiritgan o'zgartirishimizni hamma link ketgan joylarga ham yetib boradi. Ya'ni o'sha link bilan eski link bilan odamlar kirsa, biz o'zgartirgan, ya'ni yangilangan holatingizni ko'rishligi mumkin bo'ladi. Eski maqolalarni qayerdan topaman? Shunchaki Telegram'ga kiramiz hamda qidiruv qismiga Telegraf deb yozsak, Telegrafni haqiqiylik belgisini olgan boti bor. Shu botga kiramiz. Eng past start tugmasini bosganimizdan keyin login as Abraham misol uchun, ya'ni login as o'zimizning username'imiz orqali ro'yxatdan o'tish tugmasi beriladi. Shu tugmani bosamiz va bosganimizda bizga Telegraf faoliyat boshqatdan ochiladi hamda siz muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tganingiz haqida bildirishnoma ko'rsatiladi. Okey tugmasini bosamiz va shundan keyin yozgan har bitta maqolamizni biz Telegraf boti orqali tahrirlab, qidirib, topib ustida ishlayotgan boshimiz mumkin. Buning uchun faqatgina my posts, ya'ni mening postlarim tugmasini bosish o'zi kifoya qiladi. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan bugun Telegraf to'g'risida o'rganmoqchi bo'lgan narsalarimiz shundan iborat edi. O'zingizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, videoda tushmay qolgan joylar bo'lsa, bemalol izohlar orqali savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Albatta, bizani yangi darslarimizni doimiy kuzatib borish, birinchilardan bo'lib ko'rish uchun sizlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqarmanglar. Xudo xolasa, sizlar bilan keyingi darsda ko'rishguncha, xayrli qolamiz, salomat bo'linglar.